Bu videoni obzor video deb nomli qo'ya qolamiz. Xo'sh, fermadamiz. Bu fermani asosiy molxonani asosiy asnasheniyasini Robi Agritech shug'ullangan. Robi Agritech tomonidan yetkazib berilgan. Bitta qilmaganimiz mana shu navesi bo'ldi. Vodiyli akalarimiz ham yorib tashlab qo'yib berishdi, xudo xohlasa, konteynerdan. Mana biz Chesalkadan boshlaylik. O'zi ishlab turibdi, cho'tki video bo'lib, reklama bo'lib. Chesalka Elgun kompaniyasi turetskiy 1 metrlik sensorli mol borligida ishlaydi, yo'g'ida ishlamaydi. Shluboy tarafga qimirlatsa ish beradi. Mazza qilib ishlaydi. Bundan tashqari dumma o'ralib qoladigan bo'lsa, shata to'xtaydi, teskari aylanadi, yechib oladi dumma. Hop, keyingisi lejankalarga o'tadigan bo'lsak, milliy mahsulot boshlandi. O'zbekistonda yasalgan, o'zimizda bukib, o'zimizda achinkovka emas. Chunki achinkovka sal qimmatli qildi, kraska qilib berishdi. Hali ham cho'tki turibdi ranglari bilan, zanglagan, panglagan. Bir yil bo'lib qoldi menimcha kelganiga. Xudo xolasa menimcha muammo bo'lmaydi hali beri. Bu yerda ham chisalkalarimiz. Xo'sh. Ikkala qo'ydik. Bu import bu. Stoyli оборудование importimiz borini bergan edik. O'sha payt boshida birinchi shotga qo'yib olganlar, keyinchalik keyin bu yerga o'sha O'zbekistonnikini qo'yib oldik. Hop, importlarimiz ham turibdi, xuddi o'sha ish qiladi. Butun-abut mol kam bo'lgan, gapi kam bo'lyapti. Rezinoviy matlarimiz turetskiy 1.10-1.90 cm qalinligi. Nima bor yana bizga qo'yib bergan bitta? Payilka bor. Hozir ko'rsataman. Payilkamiz bor. Milliy mahsulot, mana shu yerdan ko'rsata qolaman. Paplovokli, nerjaveyka to'liq. Bu ham o'zimizda yasalgan. Mana mashtiga e'tibor bersanglar, mana joyi, mana shu temiri, mana shu joyi turetskiylarda yoki boshqa anaqada achinkovka bo'ladi. Bizda kraska. Bitta farqi shu. Hop. Polni nerjaveykadan yasalgan. Hozir yaqinroqdan videosini olishga harakat qilib beraman. Telefonim joyi to'lyapti-da. O'shanga sal tezroq aniq qilamiz. Xo'sh, chekkada turganini topdim, tozalab o'tirmadim, qarochi. Nerjaveyka, nerjaveyshi stal. Mana boya aytgan joyim achinkovka bo'ladi, bu turetskiy yoki Yevropaniki bo'lsa, paplovokli. O'zini stankalar bilan tayyor qilib berishgan. Qotirishga oyoqlari ham qalin, baquvvat. Turbalarga ham e'tibor bersalar bo'ladi. Baquvvat, qalin turba stenkalar qalin, mana stenkani qarang, mana barmog'imdek. Desa ham bo'ladi. Yarimdek barmog'idek. Xullas stenkalari qalin metallda ishlatilgan. Sifatlari zo'r. Adashmasam, egasiga 6,5 milliondanmi shunaqa tushdi. 2 metr uzunligi. Unga bu ona sensam 300 litrdan ko'p ketsa kerak u. Tagida bunaqa issiqlik drenaji ham bor. To'kib tashlash uchun ichiligini. Xullas, mana shunaqa payilka o'zimizda yasatib qo'yib berganmiz. O'zimizda yasalgani ham mana ishlayapti. Agar sizlarga ham shunaqa payilka kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. 6,5 millionlardan tushgan bo'lsa kerak, xudo xohlasa egasiga. Shunga yaqin narxlarda xudo xohlasa bitirib beramiz. Yetkazib ham beramiz. Endi video eski, agar oldin qo'yilgan bo'lsa, endi ko'rayotgan bo'lsangiz, sal narx o'zgargan bo'lishi mumkin. Iloji bo'lsa murojaat qilib, telefon qilib narxlarni aniqlashtirib olganingiz ma'qul. Salomat bo'ling.